Ayting. Yoshlik davrida hammada bir sho'x davrlari, bayram tariqasida bir, ya'ni nima deydi, sovg'a hisobini. To'g'ri. Ayting, qarabdi. Yuragimning piru hajrin qalaverdi yara yara. Sevganimni ayta olmay ko'ksim bo'ldi para para. Nazar yetdi ko'zda yoshimdan, bir zamon sen gitma qoshimdan. Bu sevgim oshdi boshimdan, osha bordi bora bora. Hajringda o'tsam yoningdan, kuylaringda yig'lab yoningdan, devonasi bo'lganimni ayting borib yara yara, ayting borib yara yara degan. Oo. Bu o'zingiz she'ringizmi bu? Ha, o'zim yozganman. Oo, hamma qobiliyatdan bormi sizda? Har xilidan. He, do'stlar. Manda. She'r yozgan bo'lsa, bir layk bosib qo'yinglar, ha, yoqqan bo'lsa. Ha, do'stlar. Omon bo'lasizlar, kanalimga obuna bo'lib, layk bosib, yoddan chiqmasin. Shu bu radni qo'llab-quvvatlarimiz. Video necha odam ko'radigan ko'ramiz. 100 ming obunachi, 300 ming.